Undan tashqari, o'rtoqlar, pomadalarni ham xil assortimentlari bor. Mana bu yerda hali ochilmagan nimalarimiz ham ashincha, o'rtoqlar, bemalol kelaverasizlar, o'rtoqlar. Обувь lardan tortib, bu yerda двойка larimiz 65 000 so'mdan super aksiya narxlarda двоечка и pijamkalarimiz, o'rtoqlar, yana повтор tushirib qo'ygan. Hozir ularni opalarimiz bilan taxlab, аккуратный qilib, ertaga sotuvga chiroyli qilib tayyor qilib qo'yyapmiz. Mana, o'rtoqlar, bemalol kelaverasizlar. Kamzullardan tortib, o'rtoqlar, bu yerda ich kiyimlarimiz ham, o'rtoqlar, hamma narsadan наличие da bor, o'rtoqlar. Bu yerda постель larimiz har xil assortimentda, зимний si ham xohlasanglar, летний lari bor, жатка li, havili, har xillaridan bor, o'rtoqlar, bulardan ham bor. Ertaga, o'rtoqlar, qaranglar, bo'lsa bo'lsin, sizlarga aksiya bo'lsin, o'rtoqlar. Ertagaga havili постель lar ham и keyin mana lablidan tashqari, o'rtoqlar, lablidan tashqarini aytyapman, yana buni deb tushunib olmanglar. Bundan tashqari mana hammasini opalarim, juda ko'pchilik opalar постель ga скидка qilib bering degan opalarimcha o'zi 140 000 dan ham скидка narxida ertaga super aksiyada 130 000 so'mdan maza qilib kelib, xohlaganlar tanlab olib ketishlari mumkin. Постель larni hammasi 130 000 so'mdan, mana lablidan tashqari.